Karis qaynonam haftasiga 7 kun ishlaganlari uchun bechara itvachchamizga hech kim qaragani yo'q. Shuning uchun itvachchamizga rahmim kelgandan bugun ertalab soat 7 da turib aylantirishga olib chiqmoqchi bo'ldim. Yugurgani chiqqanda kiyaman deb olgan kiyimimni va nihoyat bugun kiyadigan bo'ldim. 19 oylik o'g'lim turib ketmasligi uchun maksimal darajada sekin-sekin harakat qilishga harakat qildim. Sovuq dumalab yerga tushib ketmasligi uchun shu bitta yostiqcha bilan to'sib qo'yaman. Endi chiqib ketmoqchi edim, manidan pashadan tarqagan pasha bor ekan. Itvachamizni xonasidan chaqirsam, Karis qaynonam chiqib kelyaptilar. Siz emas, itvachani chaqiryapman desam, ha bo'pti deb boshqatdan yana qaytib kirib ketdilar. Itvachamizni ko'chaga chiqdi degani bu hojatxonaga bordi degani. Unisini ham qiladi, bunisini ham. Xullas ko'chadagi kiyiklarni ham ko'rdik, tiryalang'ach erkaklarni ham ko'rdik. Bu ayol Bruce Lee'ning onasi bo'lsa kerak. Bu esa Bruce Lee'ning buvisi. Bunisi esa Kung Fu Pandani oshnasi. Koreyada ma'nosiz haykallar bilan chumolini uyi juda ham ko'p ekan. Shu kunlarni ko'rib O'zbekiston esimga tushib ketdi. 1-sentabrda agar atirgul topa olmasam, shu gullarni uzib o'qituvchimizga borib berardim. Itvachamiz har 10 qadamida shunaqa oyog'ini shpagatga tushiradi. Uyga kelsak, sovuq endi meni tashqariga olib chiqasiz deb yugurib chiqishini qaranglar. Chalchasi? 달콩이 산책 갔다 왔어. 아이고, 조심해. 서운은 안 가, 못 가. 엄마 힘들어. Uyga kelsak, Karis qaynonam itvachani salfetkada oyog'ini artib qo'ya qol, keyinroq o'zim turib cho'miltirib qo'yaman degandilar. Ha bo'pti deb o'zim bilib cho'miltirib qo'ya qoldim. Itvachamiz ovqatiga sabzavot to'g'rab bermasak ovqatini yemaydi. Shuning uchun bu safar karam to'g'rab berdim. Ba'zida itvachamiz itvachami yoki molvachami tushunmay qolaman.